Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Ushbu videoda dunyoning eng boy odamlari nima bilan oziqlanishi haqida ma'lumot berilgan. 1. Richard Branson, 4.1 milliard dollar egasi. Virgin Group asoschisi kuniga 20 chashka choy ichadi. Tadbirkor o'z hayotini inglizcha nonushtasiz tasavvur qila olmaydi. Branson o'zining shaxsiy orolida yashaydi. Milliarder kunini jismoniy mashqlar bilan, oilasi bilan va ish uchrashuvlari bilan o'tkazadi. Uchrashuvlarni esa kayfiyatni ko'tarish uchun tushlik vaqtiga mo'ljallaydi. Kechki ovqatni esa odamlar davrasida qilishni yoqtiradi, chunki bu unga yangi g'oyalar baxsh etadi. 2. Jeff Bezos, 131 milliard AQSh dollari egasi. Amazon asoschisi o'z kunini soat 10 dan erta boshlamaydi. Nonushtaga yog'li yarim tayyor mahsulotlardan xoli mehr bilan pishirilgan yeguliklarni xohlaydi. Umuman olganda Bezos o'zini sog'lom ovqatlanish tarafdori hisoblaydi. 3. Bill Gates, 96,5 milliard AQSh dollari egasi. Microsoft asoschisi esa sog'lom ovqatlar muxlisi emas. U 3-4 banka dietik kola ichadi. Shuningdek, Gates cheeseburgerni sevishi hech kimga sir emas. Shu darajada yaxshi ko'radiki, u ish yuzasidan uchrashuvlarni ba'zilarini fast food bilan o'tkazadi. 4. Steve Jobs, Apple asoschisi haftalab faqat sabzi va olma yeb yashashi mumkin. Ba'zan esa faqat meva, sabzavot, yong'oq, sedana qo'shilgan ovqat yegan. Jobs ko'p holatlarda eforiya va ekstaza hissini tuyish uchun butun kun bo'yi ovqatlanmay ham yurgan. 5. Elon Musk, 22.3 milliard AQSh dollari egasi. Tesla va SpaceX bosh direktori nonushta qilishni yoqtirmaydi, lekin ertalabdan Mars batonchikini yeyishi mumkin. Tushlikka ham u darajada katta e'tibor bermaydi va unga nima keltirishsa ham 5 daqiqa ichida yeb oladi. Maskni faqatgina kechki ovqat qiziqtirishi mumkin, chunki bu payt ish bo'yicha muzokaralar o'tkazadi. Fransuz taomlarini xush ko'radi. 6. Mark Zuckerberg, 62.3 milliard AQSh dollari egasi. Facebook asoschilaridan biri ovqatga xuddi kiyim-kechaklarga bo'lgani kabi befarq. Zuckerberg qo'liga nima tushsa shu bilan nonushta qiladi. Mayda qarorlar uchun vaqt ketkazishni xohlamayman, deydi u ovqat tanlashga kelganda. Lekin bu Zuckerberg yovvoyi dietalarni eksperiment qilganini yashira olmaydi. 2011 yilda Facebook bosh direktori o'z ustida eksperiment o'tkazgan. U faqat o'zi o'ldirgan hayvonlarning go'shtini yegan. 7. Jack Dorsey, 5.1 milliard AQSh dollari egasi. Twitter asoschisi dushanbadan payshanbagacha kuniga faqat bir mahal ovqatlanadi, faqat kechalari. Dam olish kunlari esa umuman ovqatlanmaydi. Dorsining so'zlariga ko'ra, bunday dietalarni dastlabki kunlari u gallyutsinatsiyani boshdan kechirgan. Keyin esa bunga ko'nikkan va xuddi vaqtni sekinlashtirgandek his qila boshlagan. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.